Azon. Bugungi kutilmagan qo'ng'iroq loyihamiz orqali bugun Zarinaxonni tavallud kuni ekan. Ayni shu munosabat bilan Zarinaxonni tabriklaymiz. Zarinaxon, qanisiz? Chiqing. Tabriklaymiz, qizim. Ilohim, baxtli, saodatli bo'ling. Bugungi ayyom munosabati bilan onajoningizdan kelgan chiroyli tilaklar hamda tabriknomalar hamda sovg'alarni qabul qiling. Oling. Onajoningiz sizga uzoq umrlar, ikki dunyo saodatini tilab qolishgan. Undan tashqari hamisha baxtli qiz bo'ling. O'qishlaringizda omad, ilohim o'qishlarga kiring. Hamisha sog' bo'ling. Mana shu ayyom bilan sizni judayam tabriklaymiz. Hamisha omon bo'ling deymiz. Singlim. Omon bo'ling. Qani, hamma qarsaklar. Zarinaxonni tabriklamoqchi bo'lgan sinfdoshlari, qani, chiqinglar. Qani, qani, uyalmanglar. Tabriklanglar. So'zlaringiz bo'lsa, tilaklaringiz bo'lsa. Yana kim bor? Yana kim tabriklamoqchi Zarinaxonni? Chiqing. Kelin, Zarina chiqaraman sana 100 yoshlarga hammamiz yaxshi ko'ramiz. Shularga Qani qarsaklar. Hamma tug'ilgan bilan tabriklayman. Umri uzoq bo'lsin. Sog'lik, salomatlik tilayman. Ota onasi istagan befarzand bo'lib yetishsin. Opasi ham to'lib toshib kelsin. Shu qizlarini baxt saodatini ko'rish nasib etsin. Kelgusida maktabni qizil medallara bitirib, oltin medallara bitirib, qizil diplomlarni olib o'tirish nasib etsin. Hamma yaxshi kunlar bo'lsin. Men ham shu qizimni tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Joning sog' bo'lsin. Zarina tabriklayman. Umring uzoq bo'lsin. Baxtli, tatli qiz bo'l. O'qimishli. Elga yurtga bir kerakli qiz bo'l. Umring uzoq bo'lsin qizim. Qani gul? Bor tabriklaydi. Tabriklar. Tabriklayman. Mayli, sog' bo'lsinlar, omon bo'lsinlar. Onajoningiz Marhabo opamiz ham hamisha omon bo'lishligini tilab qolamiz. Молодец. Assalomu alaykum opa. Va alaykum assalom qizim. Tabriklayman qizim. Hop, ne yig'laysan? Suyunib turibdi, suyunib. İnsan kendini aqlli. Ko'p yoshlarga giryaysan, umringining uzoq bo'lg'ay qizim. A'lochi qiz bo'lg'aysan, o'qimishli. Rahmat. Aqlli qiz bo'laver, yaxshimi bolam? Sen yaxshi ko'r. Har qadam oq olar boshdagi tola. Ba'zan shod ko'rindim, goh chekdim nola. O'zimcha hali ham bolaman bola. Goh yolg'on, gohida rostdir bu dunyo. Onamning poyidan pastdir bu dunyo. Yugurib har yona baxtni izladim. Yerdan izlolmay ko'kni ko'zladim. Qo'shiqlar kuyladim, ko'p bor bo'zladim. Topgan shuhratidan mastdir bu dunyo. Onamning poyidan pastdir bu dunyo. Dunyoni boshingdan balandga qo'yib, o'zing turgan shoxga olovlar qo'yib. Yig'lasang foyda yo'q, so'ng to'yib to'yib o'zicha osmonga mostir bu dunyo. Onamning poyidan pastdir bu dunyo. Sizni ham onajoningiz yaratgan, tilaklaringiz bo'lsa. Opa, sizga kattakon rahmat. Nur yog'ilar oydek yuzidan. Dilimdagi eng shirin so'zim mehr qalqib turar ko'zidan. Qizim meni, mehribon qizim. Jaranglaydi guldek sadosi. Shonim mening, sharifim yuzim, ota-onasini esli a'losi. Qizim meni, mehribon qizim. Ular borda uyim sarishta. Totli doim nonu osh tizim, jannatlardan kelgan farishta. Qizim meni, mehribon qizim. Yurak to'la mehri charog'on. G'am ko'rmaydi sira ham yuzim, farzandlarim jonimga armug'on. Qizim meni, mehribon qizim. Jonim bolajonlarim, yaxshiyamki hayotimda borsizlar. Sizlarni yaxshi ko'raman. Baxtimizda har doim sog' salomat bo'ling. Sizni yaxshi ko'raman. Uzoq bo'lsin. Yoqamiz. Ajoyib qiz bu. Eng a'lochi qizlarimdan birisi bu. Молодец, maktabga o'z o'rni bor bu qizini. O'z o'rni bor. Nima bir ish buyursangiz xo'p deb turgani. Aqlli qizim, yaxshi ko'raman. Shu uchun ham geldim. Kirib. Hamisha omon bo'ling. Onajoningiz baxtiga sog' bo'ling. O'qishlaringizda omad, mayli. Sog' bo'ling, yig'lamang. Quvonib, xursand bo'lib yuring hamisha.